Tushdimi baliq? Baqiryapti. Baqiryapti. O'rningiz. Doda dedim. Ana, mana bunaqa bo'ladi birakoner. Doda, doda deydi. Sekin qolmasin. Sekin sekin tort. Kuching yetyaptimi? Sekin sekin tort. Ey. Bor baliq. Balig'i bor, Ol, tortolmayku. ol, qo'lidan ol. Sekin tort. Ya o'zini kuchi yetadi, tortdi. Baliq tushgan-ku. Bog'chadan baliqqa keldim dedi-ku o'zi. Aha. Chuvashiylarni ko'rdi-yu. Chuvalchanglik o'ylab keldi-ku. Bormi? Abdukarim? Tort. Balandroq ko'tarib chiqarim qalmoq ichida. Ilinmadimi? Yo'q. Voy, voy, bor ekan baliq, bor. Voy, chetiga ketib qoldi. Hoji aka! Baliq tushdi. Oxirgi birakoner mana shu bo'ladi bugun. Qolganlari ketdi. Sekin, sekin, sekin. Sekin, Voy. sekin. Voy, молодец. Voy. Abdukarim, ishlab ber shu. Ha, sekin, sekin. Ketib qolmasin. Tort, Voy, молодец. tort. Ana tushdi. Ana, Ana Ana tushdi. ana tushdi. Ana tushdi. Hop. Tepaga chiqamiz endi. Voy, Ana. молодец. Mana. Mana bola Abdukarim sazan chiqardi mana. Oh, katta ekan ekan bola. Ikkidan katta. Yer ekan. Yer ekan. Tarozi qo'yasanmi? Mana buni qara. E, gap yo'q lekin. Yana chiqardimi? Sekin. Qoyilman. Sekin. Nechi? Kilo. 600. Kilo 600. Oh. Zo'r-ku. Nimaga ushladi Abdukarim? Nimaga tushdi? Ilon Chuvalchang. chuvalchangga. Chuvalchang. Mana bolalar. Kilo 600 gramm.